Spinal stimulator implantatsiyasi yoki orqa miyaga elektr chiplarini o'rnatish operatsiyasi zamonaviy neyroxirurgiyaning oxirgi innovatsion yutuqlaridan hisoblanadi. Yurtimiz tibbiyotida ham bu borada muhim qadamlar tashlandi. O'zbekistonda ilk marotaba spinal stimulator implantatsiyasi operatsiyasi bajarildi. Orqa miyaga elektr chiplarini o'rnatish amaliyoti orqa miya va uning ildizlarining travmatik shikastlanishlari, qon aylanishi yetishmovchiliklari, infeksion zararlanishlar va boshqa turdagi shikastlanishlarda amalga oshiriladi. Samarqand Davlat tibbiyot universiteti huzuridagi neyroxirurgiya va neyroreabilitatsiya ixtisoslashtirilgan ilmiy-amaliy markazi shu vaqtgacha bosh miyaga stimulyatorlar o'rnatishni, ya'ni Parkinson va boshqa harakat buzilishi kasalliklarida operatsiyalarini tizimli yo'lga qo'ygandi. Neyromodulyatsiya rivojlantirishning keyingi bosqichida respublikamizda ilk marta spinal stimulyatorlar o'rnatishga asos solindi. Oxirgi yillarda tibbiyotda, xususan neyroxirurgiyada neyromodulyatsiya yo'nalishi paydo bo'ldi va neyromodulyatsiya yo'nalishida asosan zamonaviy elektrodlar, chiplar, stimulyatorlarni tanaga o'rnatish va shu yo'l bilan nerv tizimining o'tkazuvchanligini yaxshilash bo'yicha juda ko'plab yutuqlarga erishilmoqda. Bu yutuqlarni xalq orasida mo'jizaga ham tenglashtirilmoqda. Jumladan Amerika Qo'shma Shtatlarida neyrolinklar o'rnatilishi va shu yo'l bilan ko'rishni tiklanishi, eshitishni tiklash bo'yicha juda yaxshi yutuqlarga erishilmoqda. Bu borada Samarqand Davlat tibbiyot universiteti huzuridagi neyroxirurgiya va neyroreabilitatsiya ilmiy-amaliy markazida ham yangi yo'nalishni rivojlantiruvchi guruh shakllantirildi va ushbu guruh ishtirokida ushbu guruhning demak sa'y harakatlari bilan o'tgan yili bosh miyaga chiplar o'rnatish operatsiyasi muvaffaqiyatli yo'lga qo'yildi va seriyali tarzda amalga oshirilmoqda. Bir necha yillardan beri olingan jarohat oqibatida mustaqil yura olmaslik va nevrologik yetishmovchiliklar bilan qiynalib kelgan 34 yoshli bemorga orqa miyaning 8-chi, 9-chi, 10-chi, 11-chi ko'krak segmentlariga va chanoq bo'shlig'idagi dumg'aza chigaliga spinal stimulyatorlar o'rnatish operatsiyasi muvaffaqiyatli o'tkazildi. Operatsiya 1,5 soat davom etdi. Bir kun o'tib, stimulyator faollashtirildi va bemor shikoyatlariga moslashtirilib dasturlandi. Orqa miyaga stimulyatorlar, chiplar qo'yish operatsiyasini mustaqil o'tkazdik va bu chiplarni o'rnatishda orqa miyaning zararlangan qismiga chiplar muvaffaqiyatli o'rnatildi. Bizga bemor 34 yoshli ayol kishi murojaat qildi. 6 yil oldin og'ir travma olishi natijasida umurtqa sinib, shu sohada orqa miyani va nervlarni zararlagan va oyoqlarida harakat cheklab qo'ygan edi. Va jumladan chanoq a'zolarining faoliyati ham cheklangan va surunkali og'riq bezovta qilardi. Biz bemorning demak orqa miyasining ko'krak segmentlariga va chanoq segmentlariga ikkita elektrodlarni o'rnatdik va o'sha elektrodlarni maxsus quvvat beruvchi IPG qurilmasi bilan bog'ladik. Va maxsus demak soft dastur bilan bemorga 4 xil rejimda ishlash imkoniyatini yaratib berdik. Ya'ni bemorda yurayotgan vaqtida alohida rejim, o'tirgan vaqtida alohida rejim, hojat vaqtida alohida rejim va yotgan vaqtida alohida rejimda ishlaydigan chipni o'rnatdik. Va bemorda 15 kundan keyingi bemordagi dasturni faollashtirilgandan keyin juda ham yaxshi natijalarga erishdik. Jumladan og'riqlar to'liq o'tdi. Bemor mustaqil yura boshladi, ya'ni harakat yaxshilandi va chanoq a'zolarining faoliyatini his qila boshladi. Bu bilan nima demoqchimiz? Shu turdagi spinal chiplarni o'rnatish kelgusida istiqbolli natijalar beradi va biz bu borada operatsiyalarni seriyali yo'lga qo'yishni rejalashtiryapmiz. Markazda ushbu turdagi operatsiyalarni seriyali tarzda yo'lga qo'yish rejalashtirilgan. Sababi yurtimizda bu kabi amaliyotlarga ehtiyoji bo'lgan ko'plab bemorlar turli nogironlik darajalari bilan hisobda turadi.